Assalomu alaykum. Mirzo Ulug'bek haykalining orqa tomonida mo'jaz bir bog' qilingan. Bu yerda kelib turli yosh bolalar, kattalar ham hordiq chiqarib bemalol o'tirishadi. Biz fursatdan foydalanib boshqa bir usulni qo'llamoqchimiz. Mana meni siz notiq bo'lishni istaysizmi degan Telegramda bir kanalim bordi. Men boshqalarga o'xshab unga like bossing, bunga a'zo bo'ling. Azo qiling degan narsani o'zimga lozim topmayman. Xohlagan odam unga azo bo'lishi mumkin. Uni o'qib ko'rsin, mayli. O'qib ko'rib maza qilib ketadigan ham bor. Unga yalinib, xuddi tilanchilik qilib azo bo'ling deyishni o'zimga ma'qul ko'rmayman. Xuddi bu o'rinli o'rinsiz tilanchilik qilgan odamga o'xshaydi. Chunki mening kanalim ma'rifiy va ta'limiy kanal. Unda ibrat bor, unda hikmat bor. Ayrim kanallarga o'xshab turib, uni 10 ta xotini bor ekan, bu san'atkor eridan ajralibdi, bu san'atkorning 5 ta farzandi bor ekan, u bunda degan oldi qochdi gaplar yo'q. Meniki chinakam ma'noda ta'limiy, ma'rifiy kanal. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin bu yerda turibdi mana shu kanal. Telegramda kanal. U yerga har xil rivoyatlar, hikmatlarni joylab boraman. Ularni ayrimlarini birgalikda keyin-sekin o'qish imkoniyati ham bo'ladi. Mana bittasiga diqqat bilan qaraymiz. Aytar va qaytar dunyo. Nima eksang shuni o'rasan dedi. Bu ham aynan tilanchi insonning holati bilan bog'liq bo'lgan odam. Bir kuni er-xotin dasturxon atrofida choy ichib o'tirishgan paytda tasodifan ittifoqo ish taqillab qoladi. Qarachi xotin kim kelgan ekan dedi. Xotin ayoli borib eshikni ochsa, bir tilanchi turibdi. Azgina non bering, biroz qand kurs bering, choy bering degan ma'noda turganini aytadi. Bir tilanchi kelgan ekan, eshik oldida turib, buni bering, buni bering deb so'rayapti desa, bor hayda bor. Nima men u tilanchi uchun ishlaganmanmi? Mehnat qildim, yurdim va natijada mana shunaqa bir uyga joyga ega bo'ldim. Nimaga menda unga tilanchiga non berishim kerak? Qan kurs berishim kerak, bor hayda bor dedi. Endi bizlarda hamma narsa bor, ozgina ularga bersak bo'lardi-ku desa, qo'y, qo'l oyog'i butun ishlasin, mehnat qilsin, topsin. Men ham mehnat qilib topdim-ku, bu darajaga shunda erishdim-ku. Endi baribir uni bilmaymiz-da, bir so'rab kelibdi, bir burdan non bilan bir shirinlik berib yuborsak bo'lardi-ku. Aql o'rgatma xotin, o'tir. Oradan yillar o'tadi. O'sha kundan keyin bu oilada g'idibida gaplar chiqa boshlaydi. Ish yurishmaydi. Nimagaki qo'l uradigan bo'lsa, ishga albatta baraka bo'lmaydi. Yetishmovchilik paydo bo'lgandan keyin orada har xil janjallar chiqa boshlaydi va nihoyat ular ajralishgacha borib yetadi. Ajralishadi. Oradan yillar o'tadi. Bu uyim deydigan, joyim deydigan, saronjam sarishtalikni xush ko'radigan pazanda yaxshi ayol bo'lgani uchun boshqa birovga turmushga chiqib ketadi. Undan esa dom darak yo'q. Oradan yillar o'tadi. Ayni paytdagi eri bilan choy-poy ichib, ovqatlanib o'tirgan paytda ittifoqo eshik taqillab qoladi. Xotin qarashi kim kelgan ekan dedi. Borib turib eshikni ochadi. Eshikni ochgandan keyin xotin dedi, mabodo biron bir bechora kelgan bo'lsa yoki nimanidir tilanib kelgan bo'lsa, shirinlikmi, nonmi, choymi, nima so'rasa berib yuborgin dedi. Keyin mayli dedi-yu, shunday qaytib keladi-da, ha nima bo'ldi, u seni xafa qildimi? Yo biron gap aytdimi senga? Nega xomush bo'lib ko'zlaring namlandi? Nega ko'zingda yosh? Nega bu yuz so'lg'undur, ko'zlar yoshga to'lg'undur degan ma'noda gapiradi. Shunda yo'q, bilasizmi, eshik oldida turgan odam u mening birinchi erim edi dedi. Shunda yonboshlab yotgan bu ikkinchi turmushdagi ya'ni eri aytadi, sen meni bilasanmi dedi. Seni uyingga bir paytlari tilanchi bo'lib eshik taqillatgan odam men edim dedi. Shuning uchun ham nima eksang shuni o'rasan degan gap bu da behuda emas. Siz notiq bo'lishni istaysizmi degan mana Telegram kanalda
mana shu hikmatni bu yerga berdim. Va shunga o'xshash yana bittasi bor. U dunyo deb nomlangan. Uni ham o'ziga xos bir jihati bor. Chunki bu dunyo degan paytda biz mol-u dunyoni tushunamiz, xazinani tushunamiz, ortilgan boyligimizni, davlatimizni tushunamiz. Lekin buni ham o'ziga xos bir jihati borligini yodda tutishimiz kerak. Siz notik bo'lishni istaysizmi deb nomlangan kanalimda yana bitta narsa ismim dunyo deb berilgan. Buni ham hozir video variantini ham qo'yaman, uni ham ko'rishingiz mumkin. Mana unda bir qiziq holat bordi. Qo'limga netbookni olib, sekin mana buni sizlarga shuni o'qib berishga tutinaman. Ismim dunyo deb nomlangan. Xo'p, bu nima degan ekan deb sizni albatta taajjublantirishi tayin. Qarang. Bir go'zalni uchratdim. Uniga uylanmoq istayman. U shu qadar dilbarki, ko'zlariga, uning shirin so'zlariga mahliyo bo'ldim deb o'g'il otasiga murojaat qiladi. Albatta, o'g'lim kel, uning qo'lini so'raymiz. Ma'qul kelsa, albatta unga uylanasan. Lekin bir narsani yodingda tut. Odatda ishq girdobiga sho'ng'igan, muhabbatga duchor bo'lgan insonning ko'zi ko'r, quloqi kar bo'lishi mumkin. Uni qanday egalligini bir ko'raylik, kim u, nasl nasabini surishtiraylik, nima deding debdi. Albatta o'g'lim kel, debdi-da, keyin xuddi shu mulohazalarni aytgandan keyin ma'qul kelsa unga uylanasan deb javob beribdi. O'g'li ta'rif etgan go'zallikni ko'rgach ota hangum-mang bo'lib qolibdi. Aynib qolibdi. O'g'liga u bu qizga nomunosibligini, bu dilbarga o'zi uylanishini aytibdi. U mendek ko'pni ko'rgan, qadriga yeta oladigan insonga munosib debdi ota. Otasining munosabatidan hayratga tushgan o'g'il padari bilan talashib ketibdi. Ko'zlari so'qirlashgan jigarlar muammoga murosa izlab qozining huzuriga borishibdi. Ota bolani, bola otani yomonlab turibdi. Qozi endi murosa madoraga keltirish kerak. Ularni har ikkalasini arzidodini tinglab turgandan keyin masalani tinglagan qozi dilbar to'g'risidagi ta'riflardan so'ng bu jononni bir ko'raylik, qani qanday ekan u, chaqiringlar debdi. Uni ko'rmoq istagida qizni mahkamaga chaqirtiribdi. Uning husnini ko'rgach otaga ham o'g'liga ham dag'dag'a qilib ularni haydab yuboribdi. Sizlar tentaksizlar, aqldan ozgansizlar. Bu go'zal senlarga o'xshagan ahmoqlar uchun yaratilmagan. U meningdek nufuzli odam uchun yaratganning hadiyasidir debdi. Uchala oshiqlar kurashib, talashib, yechim izlab vazirning oldiga kelishibdi. Vazirning ham qizga ishqi tushib, xudbin oshiqlarni pokiza qiz nomiga dog' tushirishda ayblab, jazoga buyuribdi. Bu oy chehraga faqatgina vazirlar bilan yashamoq yarashadi. Sen yalang oyoqlarga unga uylanishga yo'l bo'lsin, debdi. Ammo bu gap so'zlardan xabar topgan shahzoda vazirni ham qo'shib jazoga tortibdi. Bunday go'zallar faqatgina shahzodaga yarashgay, deb gap boshlabdi. Vazirni ham dog'da qoldirgach, bahs munozaralarga guvoh sukut saqlab turgan go'zal esa to'satdan qahqah otib kulibdi. Kimga turmushga chiqishni o'zim hal qilaman. Mening shartim bor. Men yugurganda kim menga yetib olsa, agar ushlay olsa, men o'shanikiman. O'shani qayligi bo'laman, debdi. Shunday deb hammani ko'nglini o'g'irlagan qiz chopib ketibdi. Nafs va xudbinlikning quli bo'lgan bir-birini bosib, yanchib chopayotgan o'g'il, ota, qozi, vazir va shahzoda ko'p o'tmay bir chuqur o'raga, choqqa tushib ketishibdi. Shunda qiz orqasiga qaytib, o'raning boshiga kelibdi va ularga jilmayib qarabdi. Mening kimligimni so'ramay
ortimdan yugurdingizlar. Aqalli meni ismimni ham so'ramadingizlar-ku. Bilasizlarmi? Mening nomim, mening ismim Dunyo. Aytishlaricha menga erishish uchun hatto ota o'g'lini, o'g'il otani jigar jigarni o'ldirishga odamlar bir-birlarini har nima qilishga tayyor ekanlar. Lekin oxir-oqibat ularning bu xohishi mana shu siz yotgan qabrda, shu choqda, shu o'rada kech bo'lganida yakun topadi. Men esa odamlarni sinashda yana davom etaveraman deb o'z yo'lida davom eta boshlabdi. Qissadan hissani o'zingiz chiqargan bo'lsangiz kerak. Chunki dunyo ta'rifida so'z aytgan paytda yirik mutasavvuflar shunday deydi. Dunyo shunday bir go'zal, ishvali, nozuk karashmali. Bir go'zal jononki u hammaga kulib boqadi. Lekin hech kimga tegmaydi. Ulug' sofiylar nafsdan ustun turgan va o'zini iroda qila oladigan mutasavvuflar, ko'plab darvishlar bunga qiyo boqmasdan o'tib ketishgan. Dunyoni mol-mulkni quli bo'lib o'z nafsini quliga aylangan paytda shunday holatga tushib, keyin esa uni bilishadi. Shuning uchun ham 18 yashar nozu karashmaga, g'amza yo ishvaga ega bo'lgan dunyoga hamma oshiq. Hamma uni yaxshi ko'radi. Lekin u hech kimga turmushga chiqmaydi. Shuning uchun dunyoga mol-mulkka mukkasidan ketgan insonning oqibati qanday bo'lishini, oxirati qanday bo'lishini o'zingiz tasavvur qilgan bo'lsangiz kerak. Siz notiq bo'lishni istaysizmi deb nomlangan mana shu Telegram kanalimda berib borayotgan ayrim hikmatlar bilan sizlarni oshno qilish ilinjidaman. Nevaralarim mana har xil o'yinlar bilan mashg'ul. Men esa vaqtni behuda ketkizmasdan undan unumli foydalanib, vaqtni qadriga yetishda hikmat borligini yana sizlarga anglatish mazmuni bilan shu xitob bilan bugungi video muloqotimizni yakuniga yetkazaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlarim.